Bir hayati bo'lgan voqea yodimga tushib ketdi. Bir onalari o'tgan birodarimiz Ramazon sharif kunlaridan bir kun asr namozidan keyin shu o'zimizning eski shahar bozorida bozorlik qilib yurar ekanlar. Bozorda aylanib albatta vaqt soat o'tib ketadi. Iftorlikka yaqin vaqt bo'lib qolganini bilmay qopman. Shu vaqt telefonim jirillab qoldi. Qo'ng'iroq kelib qoldi qaraka deydi. Olib qarasam notanish raqam bir zarur odam qildi shekillik deb soatga qarasam ham iftorlikka bir 10 daqiqa yo 15 daqiqa qolgan. Shunday telefonimni olishimni bilaman. Meni bir volidayi muhtarama onaxonni ovozi yig'latib yubordi deydi. Qo'ng'iroq qilgandan keyin qo'ng'irog'iga shunday qo'ng'iroqni olgandan keyin telefoniga javob qilib assalomu alaykum labbay deyishim bilaman. Bir onaxon bolam tezroq kelmaysanmi? Iftorlik bo'lib qoldi-ku axir. Seni hammamiz intizorlik bilan kutyapmiz. Tezroq kela qolgin bolam degan gapni gapirgandan keyin ana shu yerda o'tgan yil onam bilan birga iftorlik qilgan onlarim yodimga tushib qoraka bir ko'zimga yosh keldi. O'zimni to'xtatolmay ana shu yerda qo'limdagi yuklarni yerga tashlab yig'ladim deydi. Ona izor xuddi o'zini o'g'li bilan gaplashayotgandek, bolam nima yig'laysan? Nima bo'ldi? Axir iftorlik bo'lyapti, bir korxol bo'ldimi? Yig'layotganga o'xshaysan degan gaplarni gapirdi. Men javob berolmasdan hiqillab qoldim deydi. Sal onamni sog'indim shekillik. Hayolimdan o'tdi shekillik. Mana shunday qo'ng'iroqlar qilib iftorlik qilgan onlari yodimga tushdi shekillik. Ana shu yerda onamni eslab bir yig'ladim qaraka domla deydi. Keyin bir pas turib o'zimni bosib o'zimga kelgandan keyin onaxon men o'g'lingizmasman. Boshqa raqamga tushib qoldingiz. Onam vafot etgan edilar. Sizni ovozingizni eshitib bir vaqtlar onam xuddi siz singari meni chorlab iftorlikka chaqirgan onlari yodimga tushdi. Shuning uchun ko'zimga yosh olib onamni eslab yig'ladim degan javobni aytganimda onangizor voy onang tushmagur. Seni onangni eslatib ko'ningni ranjitdimmi? Parvardigori olamni o'zi onangni rahmat qilsin bolam degan duo bilan qo'ng'iroqni shu tugmasini bosgan bo'ldi dedilar. Azizlar, otamiz hayot ekan, onamiz hayot ekan. Shu muborak oyda ularni har bir nafaqat saharlik va iftorlik har ko'rishganda duosini g'animat bo'lib duolarini olib qolishni yaratgan parvardigori olamni roziligiga musharraf bo'lishni Alloh hammamizga nasib qilsin. Marhabo uz. Iymon va islom gavhari.